tushgan edi. Ular qanday qilib yeyish mumkinligi haqida o'ylay boshlagan edilar. Shunday qilib biz yanada takomillashtirilgan texnologiyalarimizni ishlab chiqardik, qurollarimizni, kimyolarimizni ishlab chiqardik. Va biz birmuncha vaqt ulardan tinch, osoyishta hayotda yashay boshladik. Xuddi hammasi avvalgi hayotga qaytgandek edi, kichik sfera ichida bo'lsa ham. Insonlar birmuncha vaqt barchasini unutdilar va turli bazmlar, tug'ilgan kunlar, to'y marosimlar qila boshladilar. Chunki odamlar juda ham kam miqdorda qolgan edilar. Biz uchun bolalar, harbiylar, turli kerakli kasb egalari juda zarur edi. Biz uchun ular muhim edilar. Biz uchun har bitta odam muhim edi. Bu borada do'stim Javohir o'z xususiyatlarini hech kimga bildirmasdi. Biroq tadqiqot yoki bo'lmasa o'rganib kelish maqsadida tuzilgan guruhlarga u ham qo'shilib olardi. Ba'zan men ham ishtirok etardim. Biz guruhlarga bo'linar ekanmiz. U yerda bu narsalarning qanday kechayotganini, qanday holatlar yuz berayotganini, tashqi holatlarni ham o'rganib kelishimiz kerak edi. Chunki shundan foydalanibgina biz qurollar yasay olishimiz mumkin edi. Ya'niki dushmanimizning qudratini bilgan holatda unga qarshi turadigan qurollar yasashimiz kerak edi. Shunday ekan biz har birimiz kiyimlarimizgacha hamma narsamizni o'sha sfera bilan o'rab olgandik. Hattoki kiyimlarimizni ham, o'zimizni ham, qurollarimizni ham shunday sferalar bilan o'rab olgan edik. U faqat bizni, ya'niki odamlarni o'tkazar edi. Odamlardan boshqa yoki zombilik alomatlari bo'lgan boshqa hech kimni o'tkazmas edi. Ularni kuydirib yo'qib yuborar edi. Shunday qilib navbatdagi ekspeditsiyaga yana men, do'stim Javohir, harbiylar, olimlar, professorlar barchamiz guruh bo'lib o'z kemamizga chiqdik. Havo transportimizda yo'lga tushdik. U yerda biz